Bugün ijtimoiy tarmoqlarda kichik yoshli bolani jismoniy og'ritib, tibbiyot talablariga mutlaqo mos bo'lmagan uxlash muolajasi amalga oshirilayotgani aks etgan videolavha tarqaldi. Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotlarga ko'ra, massaj muolajasini bajargan shaxs mazkur faoliyat bilan shug'ullanish uchun tegishli ruxsatnoma va sertifikatga, qolaversa, fizioterapiya yo'nalishida diplom va malaka toifasiga ega emasligi ma'lum qilindi. Daryo nashri mazkur holatga izoh olish maqsadida respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi mutaxassislarining fikrini o'rgandi. İctimai tarmoqda chiqqan videoni ko'rdim. Bizda mana bolalar ortopediya sohasida fizioterapiya muolajalari, massaj, davolash fizkulturasini keng qo'llaymiz, ishlatamiz. Lekin bunaqa tarzda massaj, davolash fizkulturasini qilishga hech qachon yo'l qo'yilmaydi. Har bir fizioterapiya muolajasi, massaj qilish, umumiy massaj bo'ladimi yoki qaysidir qisman o'sha oyoq, qo'l, omurtqa, bel massaj qilish, davolash fizkulturasini o'tkazish o'zining standartlari asosida olib boriladi. Bu standartlarda qaysi kasalga qay vaqtda, qancha vaqt davomida, qanaqa qilib massaj qilish hammasi yozilgan bo'ladi. Ana o'sha standartlar asosida olib boriladi. Men shu videoda ko'rgan, qilinayotgan massaj mutlaqo davolash standartlariga, fizioterapiya standartlariga, massaj davolash strukturasi standartlariga mutlaqo mos kelmaydi deb hisoblayman. Mana kichkina bolalar birinchi davolash muolajalarini olayotganda, misol uchun u qanaqadir inyeksiya bo'ladimi, yoki massaj bo'ladimi, yoki mana parafin qo'yiladi, elektroforezlar qilinadi, bunaqalar qo'yayotganda, misol uchun 2 yosh, 3 yosh, 4, 5 yoshli bolalar albatta ularda xavotirga tushadi bolalar, ta'sirlanadi. Shuning uchun ularga bunaqa muolajalarni qilishdan oldin hamshira yoki shu muolajani qilayotgan boshqa xodim shu kichkina bola bilan oldin bir kontaktga kirishib olish kerak. Sal ko'taradi, o'ziga o'rgatadi, keyin yengilroq massaj qiladi boshida, bola o'rganguncha. Sal o'ziga kelib o'rgangandan keyin ikkinchi, uchinchi kunlardan boshlab keyin bemalol bola o'rgangandan keyin bola yig'lamaydi keyin. O'sha hamshiraga, o'sha muolaja qilayotgan tibbiyot xodimiga o'rganadi. Keyin bemalol o'sha muolajalarni bemalol qilish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu hozir biz ko'rayotgan videoda shunaqangi katta kuch bilan bir haliga ayamasdan bolani ovozi boricha baqirtirib qilinayotdiki, bu shunaqangi asoratlarga olib kelishi mumkinki, keyin uni umuman tuzatib bo'lmaydi. Masalan, qanaqa asorat bo'lishi mumkin bunaqa holatda? Birinchidan, suyaklar zararlanishi mumkin. Misol uchun, bo'g'imdan chiqib ketishi mumkin suyak. Suyak sinib qolishi mumkin. Yoki bo'g'im yuzasi, biz epifizolizlar deymiz. O'shalar surilib ketib qolishi mumkin. Keyin, suyak zararlanmagan taqdirda ham bo'g'im atrofida payla bo'ladi. Payla uzilib ketishi mumkin, zararlanib. Keyin muskullar zararlanishi mumkin. Keyin bunaqa juda qo'pollik bilan massaj, davolash strukturasi qilinadigan bo'lsa, o'sha paylaga, muskullarga qon quyiladi. Chunki u qattiq tortiladi de, tomirlar zararlanishi mumkin. U yerda mayda tomirlar bor, kapillar tomirlar, katta tomirlar, vena tomirlar bor. Agar u tomirlar zararlanadigan bo'lsa, qon quyiladi. Keyin qon quyilgandan keyin bolani issig'i chiqadi, u shishib ketadi, og'riydi, bo'g'imi ichida suyuqlik yig'iladi. Keyin biz bo'g'imni yallig'lashi, ya'ni artrit deymiz. Shunaqa bo'lishi mumkin. Unda bu muolajadan oladigan foydadan ko'ra uni zarari ko'payib ketadi. Shuning uchun bunaqa massaj, davolash strukturasi qilinishiga mutlaqo ruxsat berilmaydi. Endi mana yuqorida men aytgan massajlar qilingandan keyin davolash strukturasi qilinadi. Davolash strukturasi qilinganda ham birinchi muolajalar asta-sekinlik bilan
zorlu, koparlı, kımastan, o şey boğumladığı hareketi sekin sekin açıp, yazıp, büküp, yazıp, şuna kadar kılıp amalga aşırırlar. Bu mesela o şey yukarıda itken asaratlarını kuzatılışı mümkün burada. Yani bu videoda kursatılırken narsada mutlaka hazır bir günde bana bize bolalar RTP izleyesi keserliyle kılınan muhalicelere mutlaka doğru kemiydi bu sablıyma. Hem de bunge kandadır uzayı yarışı çare kuruluş kereydi. Otoanlarla ben maslahatım hususi klinikelere borçlu diyen bu ise elbette ule bu sahada bilimge iyi ama sertifikatı buluş kereye ulanı. O şey fizyoterapiya, davolaş, masajı, davolaş kulturası bu içi okuyan sertifikatlarını soruşsa maksatka muvaffak bulardı. Yine bana bu tuman şifahanaları, vilayet şifahanaları, markazlarda, şaharlarda bulardı. Yine eğer onaka sertifikatı okuyan mütexassisligi bo'lmasa, yine onaka iş bundan şugullanışka albatta ruhsat verilmeydi. Lekin xususiy klinikalarda albatta shu sertifikatlarni ota-onalar so'rashsa maqsadga muvofiq bo'lnadi hamda shunaqa hali noxush voqealar yoki bu mutaxassisligi bo'lmagan odamlarni bu ishga aralashishiga yo'l qo'yilmaydi.